Bugun sizlar bilan $50 buyurtmalarimni birga upakovka qilamiz. Ha, aytgancha bularni hammasini bir kunda to'qib bitkazdim. Qani ketdik. Oxirgi paytlarda menga juda ham ko'p SMSlar kelyapti. Gulnoza, sizga havas qilaman. Siz boysiz, mashinangiz bor. Menga ham uyda o'tirib pul topishni o'rgating deb yozishyapti. Lekin tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Faqat havas qilib o'tirish bilan hayotingiz o'zgarmaydi. Avval duo qilish kerak, Allohdan chin dildan so'rash kerak, keyin esa maksimum harakat qilish kerak. Men ham maktabda dars beraman. Uyda esa grafik dizaynerlik bilan shug'ullanaman. Bundan tashqari krujkalarga dekor qilaman. O'yinchoqlar to'qib mehnatimdan ham yaxshigina daromad qilaman. Ba'zan charchayman, ba'zan to'xtagim ham keladi. Lekin har safar o'zimga bitta savol beraman. Agar harakat qilmasam, hayotim qachon o'zgaradi? Men sizlarga o'rgata oladigan yagona narsa, sekin bo'lsa ham harakat qiling. Halol mehnatdan qochmang. Eng muhimi boshlang. Agar sizga ham shunaqa SMS kelsa, bir jumla bilan qanday javob berardingiz? Kommentariyada o'z maslahatlaringizni yozib qoldiring.